Ko'zlarim yiqara, bugun xo'rlangan yuragim sevgide bo'ldi yara. Kechalar o'yna qarab, to'ymagan go'zalimlar mingamsiz, ammo bu rost endi ochilmoqda ora. Qo'lim qo'yvor, men ketdim hayron, xudo demay tur. Kel kichkina bir muddat arsoning ilan suhbat qur. Ana men arsonga aylanar edim sendan onimda, senga gap otgani yodami qulatganim o'ra. Ne qilay, qanday yo'lang bildim bularni yo'rim. Qolganing jonim ko'rib, beg'ubor bir sodda eding, aldashni ham bilmasding. Aslo ruxsatimsiz sulh hech qanday.